Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Xonadonlar tinchmi? Sog' omonmisiz? Eng muhimi shu hozir. Eh, qarang. Dunyoga qatorda yurtimizga ham yaramas bir kasallik kelib, odamlar uy-uyda qamalib o'tiribdi. Hammani o'zi asrasin. Ammo har bir narsada hikmat bor-da. Shu bahona oilaga ko'proq vaqt ajratish, yaqinlar bilan muloqotda bo'lish imkoni tug'ildi. Foydalanyapsizmi shundan? Ha, barakalla. Ota-ona, umr yo'ldoshi, o'g'il-qizingiz bilan yurakdan bemalol o'tirib suhbat quring. Ancha yangi narsalarni bilib olasiz. Mayli, qani filmni tomosha qilaylik. Keyin mavzuga qaytamiz. Hech kimni farzanddan qismasin ekan. 10 yil deganda ajrashishga qaror qildik. Shunaqa. Sizga ham yolg'iz boshingiz bilan oson emasdir. Yo'q demang. Iltimos, to'g'ri tushuning. Turmushga chiqish niyatim umuman yo'q. Bu yog'iga hayotimni shu bolalarimga bag'ishlamoqchiman. Tushuntiribman sizni. Ammo siz ham tushuning. Mening harakat qilganingiz bilan ularga ham ota ham ona bo'la olmaysiz. Asror, oy, bu nimasi? Pastga tush bola. Dilfuza, uyalmaysanmi? Mehmon oldida qani tez chiq. Uyat bo'ladi-ya, Asror. Qo'yavering. Qizim, Dilfuza, bu yoqqa qaravar. O'ylayversin. To'polonchi-ya. Asror, yur, bo'ldi. Yo'q ekan. Kechirasiz. Bolada. Hech yo'q. Ayniqsa o'g'il bola ota tarbiyasini olishi kerak. Ishoning. Ularni o'z farzandimday ko'raman. Ha, odam bor adashmasam, deraza ochiq-u. Ha, Asror ovoz kelyapti. Xo'p, xo'p. Bo'ldi, ketdim repetitorimga. Shoshmay tur, hisobni tenglashtirib qo'yaylik. Baribir yutqizasan, do'stim. Ko'ramiz. Ichishga suv pul ber. Ana, mehmonxona stol suv turibdi, havo. Mana u sen daftaringmidi? Ha? Bilmadim. Meniki qani? Bilmadim. Mana, qo'yib yozganim. Agar xo'p desanglar, shu ikki hayit o'rtasida to'yni o'tkazib yuborardik, deyishyapti dadasi. Nega hovli qasan? Hali yana bir yil o'qishi bor qizingni. Men emas. Bu sovchilarni gapi. Lekin yaxshi joyga o'xshayapti dadasi. Tengi chiqsa, tekin ber degan gap bor. Mayli, shoshilma. Avval yaxshilab surishtiraylik.
Assalomu alaykum. Ke. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi bola? Ha, rahmat. Qo'lingni yuvmaysanmi? Ko'chadan kelding-ku. Hamma yoqda virus, gigiyenaga amal qilinglar deb yotishibdi-yu. Qo'rqmang, oyi. Bizga balo ham yuqmaydi. Endi baribir odam degani o'zini ehtiyotini qilgani yaxshi-da, bola. Qani? Buningni o'zi virus-ku. Turgan bitgani zarar kunanda. Dadasi, choyingiz yangilab beraymi? Ha, shokolad yeysizmi? O'zingiz yaxshi ko'rgan shokoladdan. Bugun kunduzi uydamiding? Kim bilan? Zafar bilan dars o'tayotgandik. Nega darvozani ochmading? Jamshid kelib ovora bo'lib qaytib ketdi. Ay, yo'g'i. Gapir. Eshitmanman musiqa ovozida. Musiqani vangillatib dars qildilaringmi hali? Telefoniga qo'ng'iroq qilmabsiz-da, dadasi. Qo'ng'iroq qildim. Bir necha bor qo'ng'iroq qildim. Qo'ng'irog'im tugul. O'zimni ham bir chaqaga olmaydi-ku bu. Unaqa demang. Bilmay qolgandir-da, a bola. Hoziroq kechirim so'ra. Hoy, Asror. Boshim ko'ramanmi kechirimini? Bank hujjatlari uyda qolib ketgan ekan. Mana vaqtida topshirishga ulgurmadik. Erka to'yg'ilchamizni sharofati bilan. Yo'q, buni qara. Shunaqa ham bee'tibor bo'ladimi odam degan. Xo'p, telefonimni ko'rmabsan, eshitmabsan. Hakim, qaytarib qo'ng'iroq qilsang bo'lardi-ku. Ovqatingni yemaysanmi, hoy bola? Rahmat, to'ydim. Qorni och yotadigan bo'ldi-da. Shunaqa qilaver, taltay turib. Kap-katta yigit bo'lsa ham hali, chaqaloq sen uchun. Xo'kiz. Qara Gulnoz, siklop degani bor ekan. Управляет аппаратурой по определенной программе без участия оператора. Ха, хуллас дастурыны созласын, операторсыз ускунаны мустакыл башкараркен. Телевидео ускуналар, кузату камераларнием. Ха, шуны мысал кылып келтіра коламыз. Хозыр джонет вараман. Дурфуза? Ой, кызыма, халием компьютерді отырыпсанмы? Ха, ой, джон, эртеге реферат топчиршым керек. Топчирасан оша рефератыйна. Ozgina ko'zingdan ber, bo'lmasa to'liqtirib qo'yasan, xo'p? Xo'p, oyijon, o'zi ozgina qoldi. Vaqtliroq yot. Yaxshi. Repetitoring shikoyat qildi. Yana dars qoldiribsanmi? Ishimizda konsert bo'ldi, shunga. Nima? Qanaqa konsert? Yoshlar to'plamasi o'tkazdi. Keyin konsert qo'ydi. Hamma qatnashish shart ekan. Men aytolmadim. Bugun shunday bo'ldi. Boshqa kunlarchi qanaqa gap bo'lmasmola bo'lgan. O'quvchi qimmatli vaqtini o'tkazib, seni poylab o'tiradi. Seni bo'lsa, doim bahonang tayyor. Repetitorning har daqiqasi turadi axir. O'qishga munosabati bo'lar ekan. Institutga yaqin ham bora olmaysan. Kerak emas, men yuqish institut. Bir kun kelib chiqaman. Yana nima gap? Nima to'polon? Bormayman shu repetitorga. Qachon qarasa minnat qiladi? Qiladi emas. Qiladilar. Keyin hech ham minnat qilayotganlari yo'q. Sen uchun, seni kelajaging uchun harakat qilyaptilar. Oliy ma'lumotli mutaxassis bo'lsin o'g'lim deyaptilar, bola. O'g'limmish. O'g'li bo'lganimda har bir ishimni ayb topmasdi. Sekin. Nega unaqa deysan-a? Yaxshi bo'lsin deyaptilar. Odam bo'lsin deyaptilar seni. Ha, shunaqa. Odam emasman men. Bu nima deganing? Asror. Asror dedim. Ey xudoyim. O'zing sabr ber. Nima qilsa bo'ladi bu bolani? Tushunmadim. Mayli, asabiylashmang. Shunaqa yoshda-da hozir. Haligi o'tish davri deydi-ku, gap ko'tarmaydigan payt. Yo, men kim uchun shuncha harakat qilyapman? Kim uchun? Bir ota bo'lsa shunchalik bo'lar-da. Ha. Siz farzandlaringizga qilayotganingizni uncha-munchasi qila olmaydi. Mana odamlar allaqayoqlarga ishlashga ketib, oqibati nima bo'lyapti? Bola chaqasi sarson, qarovsiz. Mana yon qo'shnimiz. Bir necha yil bo'ldi chetga ketganiga. Xotini 5 bola bilan
o'zi qolgan. Shu asrorlar tengimikin o'g'li bor. Shu bo'lmag'ur bolalarga qo'shilib qopti deng. Mahallani Melisa bosdi. Haligi dorgami, ninagami o'tirib qolgan ekan. Nima? Ayoq. Lekin asror esli xushli bola. Sal o'jarligini aytmasa, aqli shu joyda. Yana esdan chiqib qolmasin. Oysa Mahfuza. Ketyapman. Labbay chaqirdingizmi? Dilfuzani sarpozga nimadir idish kerak deyotgandingiz, o'shani oldingmi? Ha, bagemanmi? Yo'q, bozorchi xotirapaga aytib qo'ydim. Birinchi qo'lda dasi. Pulini berdingmi? Nima? Qutidagi puldan ishlatdingmi yo'qmi deyapman. Yo'q, oldin olib kelsin, keyin beraman. Nima edi? Tinchlikmi o'zi? Yo'q, mayli, o'zim. Hozir, olchi xolang bo'lsa kerak. Hozirda uzilib qoluvdi. Mayli. Hayır, işte yapman. Düşünüp durum ben. Ha, tezroq harakat qilish kerak onda. Ko'rib turibsiz ku ahvolni. Yaxshi. Ertangdan ularda ham karantin deb chegaralari yopilib qolsa, molni olib kira olmay qolamiz. To'g'ri. Shunaqa qilamiz. Xo'p. Mahfuza, charcham yapsanmi? Yo'q. Boringa shukr. Bugun vaqtliroq aytibsizmi? Ha. Ovqatim ham pishib qoldi. Mayli, shoshma. Qornim unaqa och emas. Bolalar ko'rinmaydi. Ha. Dilfuza kelib, bir dunyo kitob ko'tarib, kutubxonaga topshirishga ketdi. Ha. Baraka topsin. Juda aqllidir shu qizim. Asrorchi. O'qishdan qaytgani yo'q hali. Kelib qolar. Oling. Rahmat. Ah.
Alo, Asror. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sal turib gaplashaylik maylimi? Qayerdasan? Darsda, o'zim telefon qilaman. Alo singlim, yaxshi misiz? Eshitaman. Uzr, menga Sobir Nazarovich chaqirib bera olasizmi? Sobir aka yo'q, ketib bo'lgan. Dars tugagani qachon deyu? Ha. Kechirasiz. 3A guruhchi. Ular darsdan qachon chiqishadi? Jadvalga qarab aytvoring iltimos. Voy, darslar tugagan deyapman-ku sizga. Hech kim qolmagan o'qishdi mendan boshqa. Tushunarli, rahmat. Shunday qilib, 2002-yil 31-avgustda tantanali ravishda ochilgan Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyining ayvon qismi maydoni 640 kvadrat metrni tashkil etadi. Ko'rib turganingizdek, ayvonning to'rt tarafida milliy naqshlar bilan bezatilgan 42 ta ustun qad ko'tarib turibdi mana. Yunusov, Yunusov deyapman. Senga qiziqmasmi? Ustoz, beri telefoningdan bo'shamaysan. Bo'ldi, o'chir. Qani yig'ishtir. Qaytasizlarni sinfxonasida olib o'tirsam bo'lar ekan. Ovora bo'lib bu yoqqa kelganin nima foydasi bor? Yo'q, ustoz, bizga shunaqa darslaringiz aksincha ko'proq yoqadi. O'rtoq dangasalar. Bu oxirgi imkoniyat. Endi ham mavzuni o'zlashtirmasangiz, dangasi emasmiz, ustoz. Ateyin şunaka joylarga olib kelishingizni bilib, vazifalar bajarmay turgandikdi. Semestr yopolmay yurganinglar ham ataylar. Bas. Endi ichki qism bilan sizlarni tanishtiraman. Dadasi, ovqatingizni suzaver. Qanaqa ovqat? Nima gap? Voy, dadasi, bu nima qilganingiz? Voy, qo'ying dadasi. Qoch. Nima bo'ldi sizga? To'g'ri aka, o'zingizni bossing. Nima qidiryapsiz? Bilmayman, bilmayman. Jon to'g'ri aka, bo'ldi qiling, qo'ying. Jon dadasi, bu nima qilganingiz? Bir balosini o'g'ling boshlagan. Bilding? Nimani boshlagan? Nima deyapsiz? Odamni qo'rqitmay, mundoq tushuntirib gapirsangizchi. Uydan pul yo'qolgan. Nima? To'g'rirog'i yo'qolyapti. Balki anchadan beridir. Oldinroq e'tibor bermagandim. Sen olib ishlatayapsan deb o'ylagandim. So'radim sendan, keyin sanab qo'yadigan bo'ldim. Haftada 1-2 pul kamayib boryapti. Yo'q, adashayotgandirsiz. O'zingiz mayda-chuydaga ishlatib balki esingizdan chiqib qolgan. Hey, gap mayda-chuyda pul haqida ketmayapti, Mahfuza. Xo'p, bunga Asrorning nima aloqasi bor dadasi? Tushunmayapman. Undan boshqa hech kim. Nima? Asror? Bu bo'lishi mumkin emas. Yo'q. Mahbusa, haqiqatni tan olish kerak. Asror keyingi paytda juda ham o'zgarib qolgan. Aytganimni qilmaydi. Ikkita gapini bittasi yolg'on. To'g'ri, to'g'ri, lekin fe'li og'ir bilaman. Lekin pul o'g'irlashi mumkin emas, to'g'ri aka. Olmaydi, so'ramay. Mahbusa, to'g'ri tushun. Men undan pul qizg'anayotganim yo'q. Kerak bo'lsa, borimni to'kib sochaman sizlar uchun, bilasan-ku. Bilaman. Lekin shuncha pulni nima qilyapti u? Nimaga sarflayapti?
Şunusu muhim. Xudo ko'rsatmasin biron bir giyohvand modda bilan. Bo'ldi, gapirmang. Men o'g'lim. Unaqa emas. O'g'ri emas meni bolam. O'g'ri emas. Yolg'on gapirma. To'g'risini ayt. Zafarniki deyapman-ku. Opasini tug'ilgan kuniga olgan. Birinchidan kursdoshing bu yoshida bunaqa qimmat telefon olishiga ko'zim yetmaydi. Ikkinchidan birovning narsasi seni tortmaydi, nima qilib yotibdi? Dadasi pul bergan. Umalika borib sotib olgan, mendan g'ilof qildirib berishni so'ragandi. Shunga tashlab ketgan. Yana yolg'on gapiryapsan. Malikadan telefon olgan odam bir yo'la g'ilofini ham ola olmaydimi? Unaqa emas, bu boshqacha. Yetar. Yolg'onlaringni eshitishga toqatim yo'q. To'xta. O'tir. Xo'sh. Qachondan beri? Nima qachondan beri? Qachondan beri o'g'irlik qilishni boshlading? Nima? Nima deyapsiz? Jon bolam. To'g'risini ayt, balki o'qishingda bezor bolalar seni qo'rqitib, sendan pul undirishayotgandir. Balki u bu o'yinga qimorganmi yoki? Oyi, nima deganingiz bu? Asror. Uydan muntazam ravishda pul yo'qolayapti. Onang shuncha yildan beri mendan hech narsani yashirmagan. Opangni bilasan. Fikri xayoli faqat o'qishda. Demak, bu uyda. Ha, men. Men yomonman. Men bezorman. Yolg'onchiman. Bezorman. Kerak bo'lsa yuzga o't qo'yaman. O'ldiring. O'ldirsangiz tutilasizmi? O'ldiring. Bas. Jon dadasi. Bo'ldi, qiling. Oyi, bir ikki kunda jahldan tushadilar. Bilaman. O'zlari ham juda siqilib ketdilar. Har tomonlama o'ylab, shu qarorga keldim deyaptilar. Asrorni ko'ryapsan, eplab bo'lmayapti. Qattiqroq turay desam, o'g'ayligi uchun kun bermayapti deyishadi. Indamasam, oqibati yaxshi bo'lmaydi deyaptilar. Oyi, tog'amni felini bilasiz-u. Asror chidarmikin? Ha. Tog'ang hammani o'tkazib turg'izadi. Agar u ham epla olmasa, bilmadim. Dilfuza. Bu bola qamalib-pamalib ketsa, men qandoq? Nima deyapsiz, oyi? Nega qamalarkan? Voy, bir o'g'irlikka o'rgangan odam. Ay toba, yana eshikda sovchilar kelib turgan paytda-ya. El yurtni oldida nima degan odam bo'ldik? Ishonmayman. Asrorning qo'lidan o'g'irlik kelmaydi. Ishonmayman. Qizim. Nech pul turar ekan o'sha kamera? Surishtirib ber iltimos. Yana bir varianti, ijaraga berisharmikan? Bir necha kunga, shuni ham bir yo'la so'ra ber. Bo'pti, kutaman. Thank you.
qo'rqmading? Hayotingizda ortiqchalik qilyapman, Moyjon. Sensiz hayot hayotmi? Nega unaqa deysan, bolam? Seni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Sen uchun. Seni kelajagingni o'ylab shu qarorga keldik, bolam. Tog'ang qachon sizlarni ko'rgisi kelsa, o'zim olib kelib, o'zim olib ketaman dedi. Konvoy bilanmi? A. Hech nima. Uxlayman. Mayli. Shirin tushlar ko'r. Men o'g'ri emasman. O'g'ri emasman. Ketyapman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menga Asror kerak edi. Asror yo'q edi. Haligi qarindoshimizga edi. Unda mana uni berib qo'yarsiz? Xo'p. Kecha olib kelishim kerak edi, ulgurmadim. Men nomidan Zafardan uzr so'rab qo'ysin, iltimos. Xo'p, aytib qo'yaman. Xo'p. Rahmat. Opa jonim, jonu jahonim. Opa, Zafar narsasini tashlab ketishar. Kelsa berib qo'ying, iltimos. Xo'p, Asror, xavotir olma. Menga birovni narsasi kerak emas. Birovni puli ham. Bilaman, ukajon, bilaman. Men senga ishonaman. Xudoga shukr. O'zingga beadad shukr.
Bolam yüzünü yorug' qilganingizga shukr. Bolam. Rahmat qilsam. Yig'lamang, oyijon. Alo. Asrar, qayırdasan oğlum? Hammayam adasharkanda. Kechir, mendan o'tdi. Kechir. O'g'lim. O'zim o'g'lim. Mana shunaqa gaplar. Sizni bilmadim u. Meni shu oiladagi hammaga yuragim achidi. Tohir. Bir tomondan xotiniga, o'g'ay bolalariga g'amxo'r. Haqiqiy erkak bo'lib oilani yukini bo'yniga olgan. Men bularga mas'ulman, to'g'ri yo'lga solishim kerak dedi. Shuning uchun qattiq qo'l. Asror ko'ngli toza yigit. Ammo sal o'jarroq. Ayni bo'yinni egmaydigan yoshida. Keyin o'zimni otam bo'lganida meni tushunardi, mehri berar deb o'kinadi baribir. Dilfuza va ayniqsa Mahfuzaniki gapirmasa ham bo'ladi. Ikki o'tni orasida qolgan boyaqishlar. Mayli. Asl haqiqat ochilib, axiri bir-birini to'g'ri tushunishdi-ku. Oilada eng muhimi shu, hamma bir-birini tushuna bilishi kerak. Uning uchun yaqinlaringiz bilan ko'proq muloqotda bo'ling. Ularni asrang. Bu kunlar, yugur-gullarni bari o'tguncha bir umr yonimizda, hayotimizda qoladigani oila a'zolarimiz. Azlarim, shuning bilan ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik tilab qolamiz. Yana zangori ekran orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.